Salom aziz o'quvchilar. Avvalgi darsda muntazam shakllarni chizishni o'rgangan bo'lsak, ushbu darsda yangi shakllar chizishni o'rganamiz. Shakllar har doim ham muntazam bo'lmaydi. Masalan, to'g'ri to'rtburchak. Tomonlari turli uzunlikka ega, lekin unda ham takrorlanish mavjud. Demak, darsimizni boshlashdan avval kalit so'zi bor. Muntazam bu barcha tomonlari va burchaklari teng. Demak, to'g'ri to'rtburchakni takrorlashsiz chizish algoritmi quyidagicha bo'ladi. Demak, oldinga 200 qadam, chapga 90 daraja, oldinga 50 qadam, chapga 90 daraja. Shu blokni shunday qilib ko'rinishda. Yana oldinga 200, yana chapga 90 daraja, oldinga 50 va chapga 90 daraja. Dastlabki 4 buyruq 2 marta takrorlanadi. Buni Scratchda quyidagicha yozish mumkin. 2 marta takrorlang, demak ushbu 4 ta bloklar 2 marta takrorlanmoqda, ko'rishingiz mumkin. Va boshida aytib o'tganimizdek, to'g'ri to'rtburchakni takrorlashsiz chizish algoritmi quyidagicha deb aytdik. Takrorlash bu esingizda bo'lgandek, agar esingizda bo'lsa, control menyusidagi repeat bloki hisoblanadi. Demak, ushbu blokni shu yerga qo'yib, keyin yozsak, xuddi shu bloksiz shunday ko'rinishda degani. Demak, ushbu to'g'ri to'rtburchakni endi pen uskunasi yordamida ishlatib ko'ramiz. Demak, scratchimiz ana, ya'ni sprite'imiz ana taxminan shu yerga qo'yib olamiz. Bu yerdan ushbu blokni qo'shamiz. Va extensiondan pen uskunasini ham qo'shib olamiz. Endi yashil bayroqchani bossak, bizga to'g'ri to'rtburchak shakli chizib beradi ushbu sprite. Ko'rishingiz mumkin. Bu juda ham tez bo'ldi. Har bir harakatni ko'rishingiz uchun albatta control menyusidan weight bloklarni qo'shib chiqishimiz kerak. Sizda ham shunday bajarilish kerak. 7-chi amaliy ko'nikmaning 1-chi va 2-chi mashg'ulotlarini bajarib olamiz. Undan oldin sizga ayrim maslahatlar. Dasturni qayta ishga tushirish maqsadida bloklar qo'shish uchun 6-chi amaliy ko'nikmadagi, ya'ni avvalgi mavzuyimizdagi oxirgi 7-chi mashg'ulotga qarash kerak. Esingizda bo'lsa, biz ushbu erase all va yoniga ushbu go to blokini qo'shib olgan edik va point directionni ham qo'shib olgan edik. Demak, shunday qilsak, spriteimizni qaysi joyga ham joylamasak, bitta bossak bo'ldi, shu joyga qaytib qolaveradi. Demak, endi 7-chi amaliy ko'nikmaning 1-chi mashg'uloti. Scratch oynasini yangilab yuborsak bo'ladi. Demak, bu yerda albatta har safar pen uskunasini qo'yishni unutmang. Ushbu mashg'ulotda xuddi shu shaklni chizishimiz kerak. Burchaklarni o'lchab olsangiz ham bo'ladi. Quyidagi algoritm yordamida ushbu shaklni chizamiz. Demak, bizning spriteimiz oldinga 200 qadam yurish kerak. Keyin esa 45 daraja chapga burilish kerak. Oldinga 50 qadam, 90 daraja chapga burilish kerak. Oldinga 50 qadam, 45 daraja chapga, yana oldinga 200 qadam, 45 daraja chapga burilish kerak. Oldinga 50 qadam, 90 daraja chapga burilish, oldinga 50 qadam va 45 daraja chapga burilish kerak.
takrorlash yordamida shakl hosil qilish uchun Scratch dasturini yarating. Bu yerda ikkita takrorlash bo'lishi kerak. Takrorlaydigan kodni topish talab etiladi. Agar qiynalayotgan bo'lsangiz, birinchi block skema qilib, keyin ushbu kodni yozishingiz mumkin. Demak, Events menüsidan albatta har safargidek When green flag click it blokini olib joylashtiramiz. Keyin esa oldingi 200 qadam birinchi harakat va albatta biroz avval aytib o'tganimizdek sprite'imizni boshlaydigan joyini bilib olishimiz kerak va erase o qilib bu yerga ushbu bloklarni qo'shib oling. Va sprite'ni qaysi joyiga qo'ymasangiz ham har safar bossangiz sprite shu nuqtaga kelib qoladi. Demak, davom etamiz. Ikkinchi 200 qadamdan keyin sprite'imiz 45 daraja chapga burilishi kerak. Keyin esa oldingi 50 qadam va yana chapga 45 emas, endi 90 daraja va 50 qadam yurib demak, yana 45 darajaga burilishi kerak. Endi ushbu kodni biz shu ko'rinishda ham yozib katta qilib yuborsak ham bo'ladi, lekin qisqartirsak ham bo'ladi. Buning uchun biz control menyusidan albatta repeatni joylashtiramiz va aytib o'tganimizdek, ushbu harakat 2 marta bajarilishi kerak va pen yordamida ushbu bloklarni ham qo'yib olishimiz kerak. Endi esa tekshiramiz. Yashil bayroqchani bosamiz va biz xohlagandek shakl hosil bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Albatta, esingizdan chiqmasin. Har bir harakatni ko'rish uchun wait bloklarni ham qo'shib chiqishimiz kerak. Demak, yana erase all bosib tekshiramiz. Sizda ham javob xuddi shunday bo'lishi kerak. Bu birinchi mashg'ulot edi. To'g'ri bajargan bo'lsangiz barakalla. Endi esa ikkinchi mashg'ulot. Bu yerda takrorlash yordamida quyidagi shaklni chizish uchun Scratchda algoritm yarating. Ushbu shaklni burchaklarini o'lchab olsangiz ham bo'ladi. Ushbu shaklni biz Scratch yordamida hozir bajarishimiz kerak. Scratch taxminan shu nuqtadan boshlanishi kerak. Shuning uchun ushbu blokni olib tashlab, ushbu nuqtaga qo'yib olib, xuddi shu blokni shu yerga joylashtiring va tekshiring. Keyingisi esa bu yerda bir xil narsa, bir xil harakat 4 marta takrorlanadi. Shuning uchun biz control menyusidan repeatni olib, to'rni yozib olamiz. Yaxshilab qarang rasmga. Bizning sprite'imiz oldinga nechidir qadam yurishi kerak, so'ng 45 daraja chapga burishi kerak, yana oldinga yurib, yana 45 daraja va yana oldinga yurishi kerak. Demak, bu yerda 80 qadam qilib yozib olamiz. Wait blokini qo'shamiz. Bu yerda esa chapga 45 darajani qo'shamiz. 20 qadam oldinga so'ng yana chapga 45 daraja va penatni qo'shib qo'yamiz. Endi esa tekshiramiz. Yashil bayroqchani bosib
Kelinglar, ushbu shaklni 20 emas 40 qilamiz. Ya'ni buning teng yarmi. Shunda biz xohlagandek shakl chiqishi kerak. Ko'rishingiz mumkin. Va kontrol menyusidan weight'ni shu yerga yana qo'shib qo'yamiz. Demak, yana boshidan tekshiramiz. Va bu yerda aynan biz xohlagandek shakl hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, biz xohlagandek shakl. Albatta, ushbu bloklar ketma-ketligini va umuman mashg'ulotni to'g'ri bajarganingizni tekshirish uchun videoni to'xtatib, yaxshilab ko'rib olishingiz mumkin. Sizda ham xuddi shunday ketma-ketlikda bloklar bo'lishi kerak. To'g'ri bajargan bo'lsangiz, barakalla. Endi biz takrorlash bloki yordamida shakllar chizishni to'liq o'rgandik. Mavzuni yaxshiroq tushunishingiz va o'zlashtirishingiz uchun darsni qaytadan ko'rib chiqing va mustaqil ravishda ko'nikmalaringizni qo'llang. E'tiboringiz uchun rahmat.